Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda ham qatorlar bilan ishlashni o'rganishda davom etamiz. Qatorlar bilan ishlashda qo'llaniladigan navbatdagi funksiyamiz CHR'ni o'rganish uchun bitta misol ko'raylik. Masalan, aytaylik, select birinchisi 79, keyin 82, undan keyin 65, undan keyin 67, undan keyin 76, undan keyin 69'ni dual degan jadvaldan tanlab chiqarib bergan. So'rovni yuritamiz. Qoraqalpog'iston degan natija chiqyapti. Sababi CHR 79 deganimizda bundan O degan javob qaytadi. 79 kodli ASCII belgi chiqadi. Bu O degan ekan. Undan keyin 82 kodlisi A degan ekan. Undan keyin 65 kodlisi. Shuna qilib qoraqalpog'iston degan yozuvni yasaganmiz. Har birta kodni ASCII-larini belgi qilib qaytarib beradi bu. Undan keyin bir-biriga qo'shib chiqadi. Concatenate chiqadi. Natijada oracle degan yozuv chiqadi. Xuddi shu CHR'ga o'xshab ASCII degan funksiya ham bor. Misol uchun A va ASCII kodini qaytarib bersak bizga 65 der ekan. 10 kuni qaytarib bersak 79 der ekan. Demak CHR parametr sifatida ko'rsatilgan ASCII kodni belgisini qaytarib berar ekan. ASCII bo'lsa uni teskarisi ekan. Belgini kodini qaytarib berar ekan. ASCII'da faqat bitta parametr olinadi. Shunga o'xshagan dam degan funksiya ham bor. Buni ichiga so'z yozsak, parametrga sining ko'rsatsak, har bitta belgisini kodini qaytarib beryapti. 79, 82, 65, 67, 76, 69 larda har bittasi mana shu belgilarni ASCII kodlari bu. Endigi navbat order va bilan where qismda string funksiyalaridan foydalanish. Bizda weather degan jadvalimiz bor. Masalan, ob-havo degan. Buni city degan ustidan chiqarib ko'raylik. Mana bizga shuncha natija kelib chiqdi. Endi where qismida string funksiyalardan foydalanishga misol sifatida mana buni ko'rishimiz mumkin. Where shaharda uzunligi 7 dan katta bo'lganini chiqarib berishimiz mumkin. Endi mana nomi qisqa bo'lgan shaharlar chiqmaydi. Faqat shahar nomidagi belgilarning soni, harflar soni 7 dan katta bo'lganini o'zini chiqarib beryapti. Xuddi shunga o'xshab order by bo'lsak ham shaharlarda nomlarning uzunligi bo'yicha saralab beradi mana bu so'roqimiz. Nomi qisqa bo'lgan shaharlar birinchi, undan keyin uzunroqlari bo'lib, nomi eng uzun bo'lgan shahar eng oxirga chiqadi. Yana shaharlarda nomlarning uzunligi bo'yicha saralasak bo'lar ekan. Yoki bo'lmasa, insert qiladigan narsa o'rganaylik. Select qildik. Magazine qayerda? Insert qiladigan o'q degan joyi. Birinchi nomni ushlab qarang, ikkinchisidan keyingisini ko'rsatdi. Bu degani, ya'ni author degan ustundagi qiymatlarda ichida ikkitadan ortiq u bo'lgan qatorlarni ko'rsatib bergin degani. Chunki birinchi nomni boshlab qaraydi, ikkinchi marta takroriy kelgan o'ni pozitsiyasini topib beradigan ifoda edi bu. Agar shu pozitsiya haqiqatdan ham shu indeks haqiqatdan ham 0 dan katta bo'ldi degani bu orada 2 u bor degan. Shunaqa to'g'ri bersak, orasi 2 ulari borlarni ko'rsatib bergan. Hozir bu qilgan narsamiz author like 2 marta u bo'lib bo'lsak, mana bu natijasi bir xil chiqadi. Ichida 2 o'si borlari to'g'ri bergan degan bilan bir xil. Endi soundex degan funksiya bilan tanishamiz. Soundex city barobar soundex Manchester. Natijani ko'raylik. Natija bilan tushunish osonroq bo'ldi. City degan ustunda qiymatini Manchesterga o'xshaganlarni to'g'ri bergan degan. Buni gapirganda buttalik Manchesterga o'xshab eshitiladigan shaharlarni bizga to'g'ri bergan degan ifoda bo'ladi. Uchun o'sha yana boshqa ifoda ham o'rnatish mumkin. Masalan, select author from magazine where soundex author barobar soundex Bahnhofer. Avtor Bahnhoferga o'xshaganlarni topib bergan desak, mana avtor Bahnhofer degan tasavvur ekan. Ikkalasi bir xil emas, spellingda farqi bor, lekin talaffuzida o'xshashlik bo'lgani uchun buni ham topib berdi. Yoki bo'lmasam, address degan jadvalimizdan ham buni misol ko'rishimiz mumkin. Tanishtirib tanlaylik. Soundex familiyasi barobar soundex siz bo'lganlar. Ko'rsatilgan mana last name ya'ni familiyasi Z bo'lgani ham bor ekan, Z bo'lgani ham bor. Ikkalasi ham talaffuzni bir-biriga o'xshatib ketadi. Demak, o'xshash talaffuz qilinadigan qatorlarni ham qidirib topib beradigan funksiya bor ekan mana soundex degan. Bu yerda ham oldik. String funksiyalar haqida shu qatorlar ustida ishlaydigan funksiyalar to'g'risida gaplashmoqchi bo'lgan gaplarimiz shulardan iborat edi. Boshqa narsalar haqida xudo xohlasa keyingi darsimizda gaplashishda davom etamiz. Ungacha esa xayr, salomat bo'ling.